Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Biz kutgan o'sha Hyundai Creta. Xo'p, ushbu avtomobilimiz bir turbinali avtomobil bo'ladi. Ya'ni dvigatel bir turbina bilan jihozlangan bo'ladi. Bizda qo'shimcha 5 kulrovoy dastup bor. Xo'p, asosiy parametrlarni aytib o'tib ketaman ushbu avtomobilimizni. Dvigatel bir turbinali 92 plus benzin quyiladi. Undan tashqari esa 122 ot kuchiga ega ushbu avtomobilimiz. Xo'p, ko'rinish jihatlari. Orqa taraflari chiroyli ishlangan, bagaj qismi ham o'tkazib yuborilgan. Xo'p, yana aytadigan narsalarimiz, yaponskiy mashina hisoblanganligi uchun Honda qadovoylar o'ta yumshoq hisoblanadi. Xo'p, ushbu avtomobilimiz bizda aytib o'tdim, 5 kulrovoy dastup bor. Undan tashqari avtomobil o'ta ham yumshoqlik bilan yopiladi. Buni albatta inobatga olinishi kerak. Tashqi ko'rinishlarini yana bitta ko'rsatib o'taman, old taraflarini. Faralarimiz tumanli lupa hisoblanar ekan. Powerodniklarga, undan tashqari tumanga ham mavjud. Balon holatimiz, balonlarimiz. Xo'p. Balonlarimiz 215 ga 55 16 razmerlik balon hisoblanar ekan. Ichki salonga ketamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, ajoyib spidometrlar joylashgan. Mana bu yerda yongandan keyin albatta bomba holatga keladi. Prosta salondamiz. Benzin hidi chiqmasligi uchun mashinani yaqib ko'rsata olmayman. Xo'p, multirullarimiz, multimediani boshqarish uchun, tashqarida faralarni boshqarish uchun yana dvorniklar. Xuddi o'zimizning mashinalardan deyarli farq qilmaydi. Endi o'zimiz mashinalardan katta farq qiladigan taraflari, oyna ko'targichlarimiz avtomatik ravishda ko'taradigan bo'lsangiz, o'zi ko'tarib qo'yadi, oxirgacha tushiradigan bo'lsangiz, pastga oxirgacha o'zi tushirib qo'yadi. Xo'p, bakovoy boshqarishlar, o'zgartirishlar, o'ng chap, oynani qulflash, naytali boshqa narsa yo'q. Xo'p, o'zimizdan ancha farq qiladigan narsasi eshikni qulflab ochish, mana shu qismda joylashgan. Tamam, ancha qulay. Xo'p, monitorlarimiz, kichkina displey, undan keyin kondyor qismimiz joylashgan. Avtomat va bizda ekon tizimi bor. Uni yaqadigan bo'lsak, bizdan chiqayotgan atmosferaga chiqadigan zararli havolar tozalanishni boshlaydi. Parkovkani qo'yib yuborish va bizda kichkina bo'lsa ham bar bor. Qulay. Hop, pastki qismda kapot, bagaj hammasi ochiladi. Antibuksir ham bor ekan, ya'ni sirpanishga qarshi. Orqa qismini ham ko'ramiz. Orqa qismida konditsionerlar ta'minlangan, orqa qismida ham zarachka ustrostvolar bor, ochib qo'ysangiz ham bo'ladi. Sinishkim qorong'i bo'lganligi uchun. Xo'p, sizlarga ko'rsatmadim, sinishkim qorong'i, betlar pastda. Xo'p, past qismida zarachka ustrostvo uchun joylar bor, undan tashqari mana qangi ajoyib bar joylashgan, uni hattoki manaqasiga ham ochsa bo'ladi. Xolosiz qulflab qo'yishingiz mumkin, qayta ochilmasligi uchun. Tipa oldingizdagi sherigingiz bilan biznes hamkorlikda gaplashib, dokumentlar qo'yib, imzo qo'yib, bittadan banishni ko'ra ichib ketishingiz mumkin. Albatta buni yopish uchun qulfni chiqaramiz, yopamiz, qulflaymiz. Xo'p. Bagaj qismlariga keladigan bo'lsak, shu avtomobilimizni oxiri chopilmadi, chotak. Ancha qulay. Xo'p, bagaj qismlari knopka bor. Knopkani bosganingizdan keyin o'z avtomatik ochadi. Mana knopkalarni ham ko'rsatib o'tamiz, mana bitta joylashgan. Xo'p, bagaj qismimiz shunchaki super keng. Xo'p. Jiletka, avariyni znak va undagi bizda ajoyib zapaska bo'lim va dankratlar, o'zining kuchlari mavjud qismda. Xo'p. Hamma narsasini aytib o'tdim degan umiddaman. Agar yana ham qiziqarli narsalar kerak bo'lsa yoki savollar mavjud bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yana qaytarib o'tib ketaman. 97lik telefon raqamim 97lik 005 52 26. Ushbu avtomobilimiz faqat hozir zakaz qilib kelyapmiz. Narxi 18 ming dollar. Shoshilib qoling, chunki avtomobillarimiz cheklangan. Birinchi serialdagi avtomobillarga zakaz beradigan bo'lsangiz, sizning avtomobilingiz ertaroq kelib qolishi mumkin. Lekin taxminiy kutish vaqti 60 kun hisoblanadi.
Sizler bilan Abdurrahman bo'ldi. Kuningiz xayr va barakotli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.